Assalomu alaykum, hurmatli YouTube ishqibozlari, hurmatli o'rtoqlar, tuzumizda charchamayapsizlarmi? Sizlarga klapa dori bilan tanagan dori olib kelib qo'yganman. Xo'p, bu mahsulotlarimiz instruksiyasi quyidagicha bo'ladi. Xo'p, tanagan dori shpritsli bo'ladi. Shprits bittasi xonanglarga qarab telefon qilsanglar aytib yuboraman, qanaqa surilishi, qanaqa instruksiyasini, unaqa qiyin emas. Klapa dori ulli bo'ladi, российский bo'ladi bu. Bu американский bo'ladi. Klapa dori ham mana shu bitta flakoni 100 gramm bo'ladi. Bu bitta xonali uyga bemalol yetib beradi. Endi klapanglar qanaqa ko'p, kam bo'lishiga qarab sepiladi. Bu asosan bitta ikkita chiqqan degan joylarga yaxshi. Yana agar ko'payib ketgan bo'lsa klapanglar, buni жидкий si bor. Amrel degani bor. Men o'shandan sizlarga tavsiya beraman yana. Telefon nomerlarim pastda 99lik bilan 926 39 37 raqamlariga telefon qilsanglar, bemalol instruksiyasini beraveraman. Xo'p, manzilim Yunusobod rayon, Hasanboyda joylashgan do'konim. Bemalol xarid qilsanglar bo'ladi. Xo'p, viloyatlarga BTS pochtadan chiqazib yuboraman. BTS pochta o'sha pulini to'lab o'zinglar olaverasizlar, u bir kunda boradi. Bemalol заказ bersanglar bo'ladi. Mana американский bo'ladi bu. Bitta idishda 4 ta bo'ladi. Bittasi shu 180 mingdan chiqadi. Bu ham bittasi 180 mingdan chiqadi idishimizda. Narx-navo o'zgarib qolishi mumkin. Hozirda narxlarimiz shu. Американский, toza американский, original bo'ladi. Ko'pi bunaqa туфта si ham chiqib ketdi. Подделка si chiqib ketdi buni. Hozir bizada original. Bemalol ko'rib ishlatsanglar bo'ladi. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Film tugadi.